Aynen mana şu rayonda ben cüdeyim yaş koraban ve şunun için ham aynen şu yerden ben üy satıp aldım. Yani kayısı üyden hayda varışken immigrantlik keserliği değilerdi. Yurtu sağınasız, bir gene caydasız, hiç kimi tanımıyorsunuz. Kuzin yakışıra aşıp karasayın, narkını korasayın. Mahallamda, Manhattan Beach'te bitteyem magazin yok. Bu da onları pişirip koyup da ben. Ne akılış yaptı bir adamlar. Demek her günü ertelap. Ben uygunca baytım da. Mana şu joydan qarab yugurib kelaman. Agar da mana shu 3 kun ichida uyimizni tark etmasang, demak, narsalaringni musorxonadan topasan. Biz prezidentni buyrug'ini, qolaversa iltimosini, demak, bajarishga keldik. Lekin Buxoro yahudiylari bu yerga kelgan paytda, ular shunda ko'rishganda, chek yo'q. Biz bu yerda yashamaymiz. Bizni, demak, aldashdi, qo'pol tarzda deganda, ya'ni kiydirib ketishdi. Июнь 1974 yılda AQSh prezidenti Richard Nixon Watergate janjalini avjiga chiqqaniga qaramasdan, ishdan ketishini sezishiga qaramasdan Moskvaga rasmiy safar bilan jo'nab ketadi va o'sha yerda o'sha paytda Sovet ittifoqini rahbari Leonid Brejnev bilan ko'rishadi va ko'plab kelishuvlarga imzo qo'yadi. O'sha kelishuvlardan biri bu Sovet ittifoqidagi ko'plab yahudiylarni Amerika Qo'shma Shtatlariga borishga ruxsat edi. O'sha paytda birinchi immigratsiya Sovet ittifoqidan Amerikaga boshlanganda o'sha odamlar shu yerga New Yorkga kelishgan, mana shu Manhattan Beach deb nomlangan mahallaga. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Manhattan Beach. Qolaversa, men New Yorkda istiqomat qilayotgan mahallaga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali mana shu mahallam to'g'risidagi eng qiziqarli faktlar qolaversa o'z vaqtida meni qaysi uydan haydab yuborishgan yangi yilga 3 kun qolganda va o'sha sababi qayerda yugurishlarim va nima uchun aynan mana shu rayonni men juda ham yaxshi ko'raman va shuning uchun ham aynan shu yerdan men uy sotib oldim. Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz va hozirni o'zidan bitta laykni qo'yib qo'yamiz. Demak, videoni ko'rishni boshlaymiz. Sobiq Sovet ittifoqidan odamlar bu Manhattan Beach mahallasiga ko'chib kelishlaridan oldin bu yerda faqatgina italiyaliklar yashardi, lekin italiyaliklarni 7 uxlab tushida ham ular ko'rishmagan bunaqa katta hashamatli uylarni qurish. Bunaqa juda zo'r va katta uylarni qurish faqatgina bizni jonajon Sovet ittifoqidan. Jonajon albatta qo'shtirolarning ichida. New York bilasizlar 5 ta asosiy borodan iborat. Birinchisi bu Brooklyn. Ya'ni ko'plab vatandoshlarimiz yashaydigan aynan rayon, aynan mana shu Manhattan Beach ham Brooklynda joylashgan. Brooklynning tarixi nihoyatda oson va oddiy. O'z vaqtida gollandiyaliklar New Yorkni boshqarayotgan paytda bu joyga aynan Brooklyn degan nom qo'yishgan. Bu o'sha ularni, demak, yurtida Gollandiyada shunaqa bir shaharcha bor edi. O'shanga, demak, atab. Ikkinchisi bu Queens. Queensda ko'plab Buxoro yahudiylari istiqomat qilishadi va Queens nomi bu hozirgi Angliya qirolichasi Yelizaveta 2-ning bu jonisi Viktoriyani, demak, ismlariga Viktoriyaga atab qo'yilgan. Ya'ni Queens bilasizlar, bu agar inglizdan tarjima qiladigan bo'lsak, bu qirolicha. Aynan qirolicha Viktoriyaga bag'ishlab ushbu rayonga nom qo'yilgan. Demak, bu 2-chi rayon. 3-chisi bu Bronx. Bronx bu eng xavfli rayonlardan biri deb hisoblanadi, chunki u yerda ko'proq Latin Amerikaliklar va qora tanliklar istiqomat qilishadi va biz Bronxga maksimal darajada bormaslikka harakat qilamiz. Lekin Bronxdan ham sizlarga qiziqarli videolar qilgandim, esingizda bo'lsa, Joker kinosi olingan haligi katta o'sha zinani masalan ko'rsatib bergandim va o'sha kinodan keyin aytgancha, o'sha kinodan keyin, ya'ni Jokerdan keyin, Oskar olgandan keyin Bronxda aynan o'sha joyi turizm nuqtai nazaridan juda qiziqarli joyga aylanishni boshlagan. Bundan oldin turistlar kamdan-kam borishga harakat qilishadi Bronxga. Demak, Bronx bu bizning 3-chi agar nuqtamiz bo'ladigan bo'lsa, 4-chisi bu Staten Island. Bu alohida bir davlat oroli. Agarda tarjima qiladigan bo'lsak, shunaqa bir orolcha. U yerda
juda boy amerikaliklar yashaydi. U yerda deyarli ish umuman yo'q, lekin u yerda shunaqa chiroyli katta mahallalar bor. U yerda parkovka bilan muammo yo'q. Bilasizlarki, Nyu-Yorkda eng katta muammo bu parkovka. Staten Island'da deyarli bunaqa muammo yo'q. Va 5-chisi men eng yaxshi ko'rgan rayon bu Manhattan, ya'ni butun dunyoni moliyaviy poytaxti. Eslatib o'taman, Manhattan qadimgi hindularning tilidan agar tarjima qiladigan bo'lsak, bizni aldashdi degan ma'noni beradi. Buni sizlarga aytib berganman, chunki bu yerga anglichanlar kelib, hindulardan ularni aldab suldab, demak, $24 evasiga, u $24ga har xil bir o'yinchoqlar, har xil bir kereksiz bo'lgan narsalarni hindularga taklif qilishgan, ancha ularni chiqarishgan va natijada shartnomaga imzo qo'ydirishgan. O'sha paytda hindularni birdan u ham masjidi-yu, lekin o'sha payt aytganki, mayli biz rozimiz, hozir imzo qo'yamiz, chunki ular tushunishgan, boshqa ilojisi yo'q, lekin bitta sharti bo'ladi. Bu orolning nomi Manhattan bo'ladi. Ha, inglizlar bilishmagan Manhattan so'zini, ma'nosini, ha, mayli Manhattan bo'lsa Manhattan. Va shartnomaga kiritib qo'yishgan, bu nomi hech qachon o'zgartirishga haqqi yo'q. Va keyinchalik 100 yildan keyin bilishganki, Manhattanning asl ma'nosi bu bizni, demak, tushunishdi, bizni, demak, aldashdi. Qo'pol tarzda deganda, ya'ni kiydirib ketishdi desa ham bo'ladi. Bu demak Nyu-York haqida, ya'ni o'sha Nyu-Yorkni, Nyu-York shahri bor, Nyu-York shtati bor. Men sizlarga hozir Nyu-York shahri haqida aytib berdim. Deyarli bundan oldin aytib o'tganimdek, Sovet ittifoqidan va qolaversa O'zbekiston ham qachondir shu davlatlar qatorida bo'lgan, shu demak O'zbekistondan kelgan vatandoshlar deyarli hammasi shu yerda Bruklinda yashashadi. Va Bruklinda har xil mahallalar bor. Va o'sha mahallalardan biri bu albatta Manhattan Beach. Manhattan Beach nimasi menga yoqadi? U Atlantika okeanini shundoqqina bo'yida joylashgan ikkita rayonning o'rtasida. Men unchalik yaxshi ko'rmagan birinchi rayon bu Brighton Beach. Brighton Beach haqida men sizlarga aytib berganman. Demak, ko'plab ruslar va Rossiyadan, Belarus, Ukrainadan kelganlar aynan o'sha yerda istiqomat qilishardi oldinlari. Hozirda deyarli yo'q, ular nihoyatda kamayib ketishyapti. Oldinlari aytishardi, Brighton Beach bu kichik Odessa, bu kichik Rossiya deyishardi. Agarda Sovet Ittifoqini sog'ingan bo'lsangiz va Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan bo'lsangiz, albatta Brighton Beachga boring. Deyarli hozir unaqa emas. Oldinlari bir 5 yil oldin, mahal endi kelgan paytimda Amerikaga borsam, xuddi o'sha 90-chi yillarni boshida bo'lgan o'sha ayollarni, erkaklarni ko'rasiz, xuddi o'sha harakatlari, to'xta qo'pol harakatlari, magazinga kirib so'rashib, ular bilan mana bu qancha desangiz, ular sizga javob berishadi. Ko'zingni yaxshiroq ochib qarasang, narxini ko'rasan deydi. Xo'p, bu narsani haligacha biz Manhattan Beach'da emas, Brighton Beach'da joylashgan magazinlarda ko'rishimiz mumkin. Aytgancha, mahallam to'g'risida. Kechirasiz, Jennyor haqida gapirib ketdim, lekin mahallam haqida gapirmayapman. Mahallamda, Manhattan Beach'da bitta ham magazin yo'q va bu juda ham yaxshi. Chunki bu yerda nihoyatda tinchlik. Parkovka bilan muammoimiz yo'q. Har bir uyda mana ko'rib turibsizlar, demak, o'zini parkovka qiladigan joyi bor. Agarda ichkarida bo'lmasa, hech bo'lmasa tashqarisida. Bu yerni, demak, 61 sonli Nyu-York politsiya departamenti himoya qiladi va undan tashqari mahallamizni o'zini shaxsiy politsiya patruli bor. Demak, kechasi men ba'zida safardan qaytib kelaman soat 3-4larda yoki to'ylardan yoki syomkadan qaytib kelgan paytimda men bemalol kelaman. Umuman xijolat bo'lmayman, chunki har safar men albatta o'sha yoki 61 politsiya departamentini, demak, xodimlarini ko'raman bu yerda yoki o'sha bizni shaxsiy ahradamiz bor bu yerda, demak, o'shalarning yurishini bemalol ko'raman. Ular shundoqqina atrofda tinmay yurishadi va deyarli hamma mahalla, mana shu biz mahallamizda yashaydiganlarni hammasini bilishadi, yuzma-yuz bilishadi va begonani ko'rib qolishsa, ular begona mashinami, begona odammi, shunaqa mashina to'xtatishadi, o'sha begona mashinani oldi, ular ham turishaveradi. Yoki, demak, bu begona mashina ketish kerak yoki ular chiqib tushuntirish kerak, bu yerda ularga pishirib qo'yibdimi, nima qilishyapti bu yerda bular o'tirib, shu mashinani oldi yarim soat, bir soat davomida. Mana shunday qoida. Mana bu musor baklarni ko'ryapsizlar. Bu yerda Brooklynda hamma yoqda ham bunaqa emas. Bizda alohida, demak, musorlarni, demak, kardonalarni alohida. Demak, chelakka tashlaymiz. Demak, plastikni alohida,
ve haftada iki maratıba mahsus maşine gelip buradan alıp giderdim. Biz üyden, bana işte kuru düzeltip gel bu mısır çeliklerini, ben şunu da alıp yolda boyu kopmayamız haftada iki maratıba, yekşembe ve çarşamba günü. Eğer de işte mısırlarını alıp giderken adımlar, mahsus adımlar, korpalışsa, işte paketle de siz kardon bile plastik demek araçların organize, indemiydi. Mısır'ın şunu da kadar kaldırdı de. Ve 500 dolar ştrafı şunu da kadar taşıp giderdi. Havası. Bunu tolemeyeyim koruyayım. Hani şunu da. Bu nasıl doğru mu? Yana doğru. Bunu da böyle ister. İltibas fikriyleri. Bu videonun tek de. Komentari tarzı da. Ben kütüp alayım ben. Belki ştraf kamera bu işe gereğidir. Şahsen benim fikrim bu cüdeyim doğru. Geri bulsa ştraf indirim katara bu işe gereği. Çünkü ekolojiye bile bağlı bu muammalarını hali hiç kim atmayın kıganı yok. Demek her günü ertelap, ben uygulayacağım baytımda. Bana şu cahiden karab yugurup gelemen, en yakışık organ cahilerimden biri gel. O da iki de cahide yugurama her günü. Birincisi bu, bana şu cahide. Bu yerde taze hava, bir pul yot. Çünkü Atlantik'e yeniden uzağı değmez. Aylanıp yugurup bana şu köprüden otaman ve mahallemizi aldı da cöyleşken mahallemizin Sufi plajı var. Şunun hakkında Atlantik'e kendini boyuydu. Videonun ahri için alacağım seni, burası çıkan hareket kalemem. Demek bana şu marşrutuma yugurman. Hemen de farklı vaziyet oladı, elbette sıkılış oladı. Aynı Amerika'yı en iyi yapaydıysa bu immigrantlik keserliği değildi. Yurtiniz sağınasız, bir gene caydasız, hiç kimin tanımıyorsunuz. Ve hem de depresiyeden kurtuluş yolları farklı. Şahsen bana depresiyeden kurtuluş yolum. Bana şu yere gelip, bana o kuşlarını koruyayım sizler. Bana o kuşlarını. Şöyle non alıp gelemen ve bunlarını bakışa hareket kılemen. Çünkü bunlarla hoşuma gitti. Hatta ki bazen de gebeleşirken doğru gelerdi. Çünkü hakikaten şu kadar bir düşkünlük için çünkü baktım bugün. Hazırsa kalması yakışır. Oldunlar demek, demek ki Buxoro Yahudiyleri toprak bu yerde bu yerde demez, belki kıyısı. Bunlar hem başta bu yeri gelişken, bu yerde toprak önünde uşam, bu da anlayıp otkanımda 74. yılda neticesi de, uşam ayında gelişimler neticesi de, Ukrayna, Belarusya, Rusya'da toprak demek adamla gelişken, lakin Buxoro Yahudiyleri bu yeri giyen payıda, burası şimdi konuşken de, çünkü yok, biz bu yerde yaşamıyoruz, biz Queens'te yaşayımız. Demek ki Queens'te. Çünkü demek ularga şuna kadar malumat yetkizilgen ki Brooklyn'de narkomanlarni, giyohvandchilarni markazi. Bu yerde nuhayet bunaqa dillerler ko'p, bu yerde hammas demek narkotik demek kabul qiladi. Shuning uchun ham bollar buzilmasligi uchun ular Queens'ga ko'chib ketishga harakatlashgan va hammasi deyarli Queens'da yashadi. Endi bu narsa qanchalik to'g'ri ekanini to'g'rimi bilmayman, chunki giyohvandlik bo'yicha dillerlar hamma yoqda yetarlicha. Brooklyn'da ham, Queens'da ham, Manhattan'da ham, Staten Island'da ham, Bronx'da ham. Mana endi mana shu uyga yaxshilab e'tiboringizni qarating. Mana shu uyga. Bu uyni men hech qachon esimdan chiqarmayman. Demak, aytib o'tganimdek, bu bizning mahallamiz, ya'ni Manhattan Beach ikkita rayon o'rtasida. Bu yerdagi Shipset Bay va mana bu yerdagi Brighton Beach. Amerikaga endi 5 yil oldin kelgan paytimda mana shu uyda bir xonadonda 2 xonali uy edi. Amerikada 2 xonali uy degani bu aslida 3 xonali degani, chunki zal hisoblanmaydi, ikkita spalnya bo'lgan. Demak, men xona olganman. Bir Gruziya davlatini, demak, fuqarosidan. Men o'sha amerikalik o'qigan, lekin Gruziyada qachon tug'ilgan. U yerda xotin yashashardi. Hammasi yaxshi edi. Vaqti to'lyapti, hammasi zo'r edi. Va bir kuni 27 dekabr kuni, hech qachon esimdan chiqmaydi. Ular urushib qolishgan er xotin. Urushib qolib aytishganki, otabek uzr, lekin biz urushib qoldik, shuning uchun bizga o'sha xona kerak. Senga 3 kun sen chiqib ketishing kerak.
mana shu videosi. Bilamiz, qidirish topish yo'mi juda qiyin. Nyu-Yorkda 3 kun ichida uy, lekin bu sani muammoy. Agarda mana shu 3 kun ichida uyimizni tark etmasang, demak, narsalaringni musorxonadan topasan, klubimiz o'zgartiramiz. Kelsin deb bo'lmaydi. O'sha paytda shok holatiga tushdim desam, demak, bu degani hech narsa bo'lmadi degani. O'zi Amerikada xonani arendaga olgan paytingizda oldindan depozit to'laysiz. Nima degani? Agar o'sha paytda men xonam uchun 1000 dollar to'lardim, demak, men o'sha yerga kirib kelgan paytimda men 2000 dollar to'laganman. Nimaga? Chunki 1 dollar depozit, 1 dollar deb 1000 dollar depozit va 1000 dollar demak, o'sha 1 oylik haqqim. Maytiki depozitni qaytarasizmi? Ha, qaytaramiz. Bitta sharti bilan, narsalaringiz bilan ko'chada turgan paytingizda. Birinchidan, hurmatli do'stlar, Amerikaga kelgan paytingizda ko'pchilik aynan Nyu-Yorkda yashashga harakat qiladi, chunki bu yerda ingliz tilini bilmasangiz ham bo'ladi. Bu yerda, demak, oliy ma'lumotingiz bo'lmasa ham, albatta har qadamingizda ish mana shunday vaziyatga tushib qolsangiz, chiqib ketmanglar. Nyu-York qonuni bo'yicha sizlar yashayotgan joyingizdan chiqib ketmasdan mana shunda o'tirib olishingiz mumkin. Agarda ular, demak, klub o'zgartiradigan bo'lsa yoki narsangizni musorga tashlaydigan bo'lsa, siz politsiyaga telefon qilishingiz mumkin va agarda politsiya kelsa, albatta u keladi 5 daqiqaning ichida. Siz bepul tarzda o'sha uyda 6 oy yashaysiz. Bu Nyu-Yorkning qonunchiligi. Men bu qonunni bilardim va o'sha paytda politsiya telefon qilmoqchi edim. Lekin Amerika yanimga endigina 3-4 oy bo'lgan va kelishimi janjal bilan bog'liq qilmaslikni xohlagan edim. Va shuning uchun 3 kun ichida o'zimga boshqa uy topib, juda ham yaxshi uy topganman. Xudoning yordamida albatta, chunki 3 kunda ichida Nyu-Yorkda uy topish nihoyatda qiyin. Ichiraga va o'sha paytda, demak, mana shu binodan men chiqib ketganman. Shuning uchun bu binoni oldan har kuni o'tayotgan paytimda va o'zimcha istayman. Rahmat sizlarga deyman o'sha paytda o'sha oilaga, chunki menga bu ishni bir kuch berganki, men bilganmanki, odam ko'chada qolib ketmaydi, agarda o'zida harakat bo'lsa, agarda o'zi yaxshilab qidirsa va o'sha 3 kun ichida men tanishlarim o'zlari hayron qolgan, qana qilib boshqa uy topganim, topdim, muammo emas. Shuning uchun shunaqa vaziyatga sizlarim tushib qolmanglar. Qachondir shu yerga Nyu-Yorkka agarda ko'chib kelsanglar, yashagaram. Kelishdikmi? Demak, mana shu voqeani men sizlarga aytib bermoqchi edim. Hozir esa men sizlarga okeanni ko'rsatishga harakat qilaman. Ya'ni uyimizni oldida joylashgan, uyimdan roppa-rosa 7 daqiqa agar yuradigan bo'lsangiz, qanaqa chiroyli shaxsiy o'sha okeanni qismi bor bizni mahallaga tegishli. Demak, okeanga qarab ketdik. Va'da berganimdek, ikkinchi har kuni yuguradigan joyim bu marshrutni men sizlarga ko'rsatdim va o'sha marshrutdan keyin men sekin mana shu yerga, demak, Atlantika okeanini shundoqqina yoniga kelaman. Mana ko'rib turganingizdek, bu mana shu okeanimiz va shu okeanni yonida joylashgan plyaj bu bizning mahallamizga tegishli bo'lgan plyaj. Albatta, hozirda aytadi, не купальный сезон, hozirda cho'milish mumkin emas. Demak, yozda boshlanadi bu sezon va sentyabrda oxirigacha, ba'zida oktyabrgacha ham bemalol cho'milishimiz mumkin. Plyaj, demak, ertalabdan kechgacha ishlamaydi. Bu yerda, demak, o'zining soatlari bor. Biz taxminan bir soat 9:00 da ertalab bemalol chiqsak bo'ladi, agar ertalabdan cho'milgimiz kelsa va kechqurun bir 7-8 ba'zida 9:00 gacha ham bemalol cho'milishimiz mumkin. Bu yerda politsiya hamisha xodimlari bo'ladi. Bu yerda qutqaruvchilar hamisha ko'p, mana shunda u yerda bir stoykalar bor, o'shani ustiga o'tirishadi va hamisha butun jarayonni nazorat qilishadi. Hech kim, demak, bu yerda cho'kib ketmasligi uchun. Plyaj hududida chekish mumkin emas va butun, demak, Manhattan Beach'ni eng afzalli tomoni aynan ushbu plyajni hududida, shunaqa plyajni yonida joylashganligi uchun. Uyimdan bu plyajgacha roppa-rosa peshqo'b yuradigan bo'lsa 7 daqiqalik yo'l. Endi hozirda sovuq, xudo xolisa yoz boshlangandan keyin albatta sizlarga shu yerdan, demak, yana bitta video olib berishga harakat qilaman. Qana qilib bu yerda o'sha plyaj sezoni boshlanadi. Mana shunda. Aytgancha, videoni boshlab men sizlarga Watergate janjali haqida aytgan edim. Ya'ni Richard Nixon prezident, Amerikan prezidenti bu yerga kelgandan keyin, kechirasizlar, aynan Moskvaga borib kelgandan keyin, o'sha kelishuvlarga imzo qo'ygandan keyin
u qaytib keladi shu yerga Amerikaga va unga nisbatan impeachment e'lon qilinishi kerak edi. Bu narsaga tayyorgarlik bo'lgan va shunga qaramasdan u o'z xohishi bilan o'zi shundoqqina Oq uyni tark etgan edi. Impeachment kecha. O'zi Watergate janjal haqida sizlar eshitgansizlar degan umiddaman. Bu butun dunyoda barcha odamlar buni bilishadi. Shu narsani biroq sizlarga aytmoqchi edim chunki nima o'ylaymanki, mana shu Watergate janjalida bizda davlatimizga ham va boshqa Sovet Ittifoqini respublikalarga haligi taalluqli joylari bor. Shunday bo'lgan. Richard Nixon amaldagi prezident bo'la turib, demak, sezganki, reytinglar uncha baland emas va ikkinchi saylovda, ya'ni uni boshqatan saylash kerak bo'lgan payt yaqinlashgan, u bilganki, balki u yutqizib qo'yishini. Shuning uchun uni raqibi, demak, shtab-kvartirasida yig'ilib, yig'ilishib o'sha yerda uni raqibi nimalar haqida gaplashishini bilmoqchi edi. Va xulosa qilolmagan, shuning uchun u sobiq politsiya xodimlarini ishga shunaqa oladi-da, ular borib, u yerga o'sha raqibni shtab-kvartirasida maxsus eshittiruvchi jujoklarni demak o'rnatish kerak edi. Chunki Nixon eshitmoqchi edi ularni rejalarini, ularni takliflarini, qolaversa ularni taktikasini. Va bu sobiq politsiya xodimlari borib shtab-kvartiraga shunaqa ushbu jujoklarni o'rnatmoqchi bo'lishganda, ularni FBR xodimlari ko'rib qolishgan va bu yerda nima qilib yuribsizlar deganda ular gap topolmagan ichki biz prezidentni demak buyrug'ini qolaversa iltimosini demak bajarishga keldik deganda ularni shundoqqina optim hammasini qamashgan va FBRga olib ketishgan. O'sha paytda u politsiyachilar telefon qilishga ulgurishgan prezident Nixonni birinchi yordamchisiga. Biz shunaqa vaziyatga tushib qoldik deganda Nixonni birinchi yordamchisi to'g'ridan to'g'ri FBRga telefon qiladi. FBRga telefon qilganda o'sha paytda demak bir dejur odam demak telefonni oladi. Labay ishlaman deganda endi labay demaganda shu ingliz tilida albatta hello deydi. Nima bo'ldi desa prezidentni birinchi yordamchisi unga aytyaptiki hozirda sizlar sobiq demak politsiya xodimlarini qamadinglar to'g'rimi? Biz ham qamadik. O'shalarni hozirni o'zi qo'yib yuboringlar deydi. Endi u hali FBRni rahbari emas edi. Oddiy o'sha demak xodimlardan biri edi. Telefonga javob bergan. Dedi, kechirasiz. Nimaga men ularni qo'yib yuborishim kerak? Chunki ular prezidentning shaxsiy iltimosini bajarishayotgan edi. Shuning uchun hozirdan o'zi ularni qo'yib yuboring. Deganda u dediki, biz demak mana shu lavozimga kelayotgan paytimizda prezidentga emas, qonunga bo'ysunish haqida demak universitetda, kollejda demak tahsil olganmiz va bu pozitsiyani biz o'zgartirmaymiz. Kollejdan keyin ish qiling. Deganda prezident birinchi odamchi dediki, bu sizning eng oxirgi gapingiz karyerangiz degan. Hisoblang, sizning karyeringiz va FBR boshlig'ini karyerasi dabdalasi chiqdi. Men sizlarni mana shu ishdan ketkizaman. Deganda FBR xodimi shunaqa turib qolib qo'yadi. Xayrlashmasdan ham va borib o'z rahbariga butun vaziyatni aytib beradi. Mana shunaqa vaziyat bo'ldi deganda, demak, o'z rahbari bilan ancha kulishadi va ushbu ishni ular demak kongressga yuborishadi. Kongress butun ishni ko'rib chiqib aytadiki, demak, prezident noqonuniy tarzda ishlab, noqonuniy tarzda o'sha prosushkalarni o'rnatmoqchi bo'lib, yana FBR, ya'ni huquqni muhofaza qilish organlarini xodimlariga mana shunda ta'ziq o'tkazmoqchimidi? Demak, unga nisbatan faqatgina impeachment e'lon qilinishi kerak. Deganda impeachment, demakki, impeachmentga tayyorgarlik jarayoni boshlangan va unga impeachment e'lon qilinishi 700% narsa edi. Lekin u aqlli ish qilgan Richard Nixon va o'sha impeachment e'lon qilinishidan oldin, muddatdan oldin o'zi ishdan ketib qolgan edi. Mana shunda bu voqea bo'yicha sizning xulosangizni va fikringizni ushbu videoning tagida men demak kutib qolaman. Kelinglar mana shu holat bo'yicha sizlar bilan izohlar orqali, kommentariyalar orqali suhbatlashamiz va har bir kommentariyaga albatta javob berishga harakat qilaman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarga urilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirdan o'zida kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. Ikkita yangi kanalimiz bor. Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlar va Mr. Otabek Times, u yerda
premyera va ijodim ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. O'sha kanallarga ssilkalarni ushbu kanal tagida men videoning tagida qoldiraman. Va biz asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida qiziq tugmachi bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Buni shunaqani bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkdagi mahallamizda ko'rishganda, ko'rishguncha.